Faqat sizlardan iltimos, uyaltirib qo'ymasdan yuringdan bitta qarsak chalib qo'yamiz. Akajon, orqaga haydayvering. Haydang aka, orqaga. Haydang, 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 haydang. Haydayvering, haydayvering, haydang. Bo'ladi. 1 tonna yukni, ha. 1 tonna yukni yerdan shunaqangi uzaman. Bu tarafim, bu tarafim ham birdaniga uziladi. Uzilsa, polvonni kirang emas, bitta qarsak chalamiz. Kelishaymi? Ipering Sarvar. Azizlar, e'tibor berasizlar, mana bu tomoshasi sizlar uchun. Sababi polvonlik, pahlavonlik o'yinlarida hamma darvozalarda ham polvon bor, ammo lekin kam odamga bo'lsa ham tomoshani o'ynab beradi, rekord tomosha hisoblanadi. Damazni oldi taraf, motor tarafni eng og'ir taraf hisoblanadi. Ikkala balonni ham yerdan uzib beradi polvon. Agar polvon mashinani ikkala balonni yerdan uzib yuborsa, qarsak cholasida bo'lmasa shart emas. Yaxshi ko'z, yaxshi nazar bilan e'tibor berasizlar azizlarim. Tomosha sizlar uchun. Barakalla, yashang. Yashang, barakalla. Hali arqonlarni chaqqon-chaqqon bog'lab olasiz. Balonga orqasiga kerakmi biron narsa tirkash? Barakalla, yaxshilab e'tibor beryapsizlar. Tomoshasi sizlar uchun. Polvon mana shu holatda oldi taraf, og'ir taraf bo'ladi, sabab motor bo'ladi. Mana shunda sizlar uchun tomosha ko'rsatsin azizlar. Endi ko'tarib berolsa qarsak cholasizlar. Cholib turinglar. Yep, yep, barakalla. Hay hay hay. Yema. Hop. Shap. Musiqa tayyor. Qarang, almashtirib oling. Hali. Behruzbek tayyormi? Tayyormi? Orqasiga, balon orqasiga narsa taxlaysiz, azizlarim. Sizlar uchun tomosha. Yaxshi ko'z, yaxshi nazar. Bejar, bejar yig'in noya bo'lyapti, dag'lash kerak. Qani ketdi, choy. Aha. Yep, barakalla. Hop. Hay hay hay. Hop. Hoba. Yep. Hay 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 hay. Yep. Barakalla. Hop. Qani ketdi. Yashavor. Barakalla. Oy yasha. Barakalla. Rahmat. Behruzbek tayyormi? Tayyormi? Tayyor bo'lsa Alloh deysan, mana ketdi. Rahmat, rahmat. Ko'taring. Voy Behruzbek nima bo'lyapti? Ya qarsiyni mazasi bo'lmayapti yozda, qarsiy bo'lsa, qani ketdi. Voy, ya barakalla. Rahmat. Polvonim, Alloh deysan. Dunyo dedim, pand dedim, Alloh dedim, qand dedim deysan. Alloh yo'l bo'lsin, Alloh madadkor bo'lsin. Barcha kuch-quvvat Allohga tegishlidir. Kelishdingmi? Faqat Alloh deysan. Qani ketdi. Ayamasdan, qaytarmasdan bittada. Qani ko'tarsang, qarsang choladi, xalqim bo'lmasa shart emas. Ketdi. Oxirigacha. Ko'tar. Ko'tar. Oxirigacha, oxirigacha. Ya qarsak bo'lsin azizlar, qarsak bormi? Ya barakalla. Cholaymiz degani, yaxshi. Barakalla. Ya xizmatlaringizda ya Behruzbek polvon bo'lyapti, marhaba. Yaxshi. Qani shofyor akamiz, o'zi qo'yib yuboring. Ha. Akajonim, shuni orqasini tomonga qaratib bera olasizmi? Iloji bormi? Ya bitta yurakdan qarsak cholib turinglar, badasini bitta og'ir tomoshani ko'rsatishga harakat qilaman. Qani baraka.